fakt keltirib bermoqchiman, что именно mashina zaryadga qo'yayotgan paytda mashina yonida turish mumkin emas, zarar. Даже mashinaga joyda turish mumkin emas. Tем более mashina ichida o'tirish mumkin emas. Men ko'p ko'rdim, ko'pchilikni ichida o'tirib bemalol mashina zaryadga qilishyapti. Bu xavfli bolalar. Fakt keltirib beraman, apparatim bilan tekshiraman. Bu apparat spesial shu именно mikroto'lqinni tekshirib beradi va zararli joyini aniqlab beradi sizlarga konkretno bolalar. Bu apparat Xitoydan emas, Koreyadan olib keltirilgan, spesial sertifikatlangan, konkretno aytaman. 3 ta bo'lishi mumkin, o'shalardan bittasi menda turibdi. Qara. 7 volt, почти hozir mashinadan 7 volt ko'rsatib turibdi. Ko'rasan? Что ни в коем случае iloji boricha mashinada o'tirish mumkin emas bunaqa paytda. Tashqarini o'zida shuncha zarar bor. Da, hozir men mashina ochib tekshirsam ham shu ishi bo'ladi, ko'proq bo'ladi. Tashqarida iloji bo'lmasa palasa turibdi, o'sha palasadan yoqib o'tish mumkin emas. Zaryadga qo'ydingmi, chiqib ket, borib choy poyini ichib ket, keyin kelib o'sha to'lgandan keyin bemalol ichib haydab ketish mumkin. No, постоянно ichida o'tirish mumkin emas, taqiqlanadi. Kartal Detrin so'z zo'r maslahat va zo'r tavsiya beradi. Aloqadaman shu.